İyi, imoni kelmabdi mi deyman? Har doim shu ahvol. Kech qolgani kech qolgan. Ham mayli. Assalomu alaykum quvnoq do'stlarimiz. Bugun efirda yana bir o'zim, Rixsivoy. Ha ha, bir o'zim. Imonani bilasizlar-ku, har doim kech qoladi. Men kech qolmadim. Aytishadi-ku, boshliqlar kech qolmaydi, ushlanib qolishadi deb. Voy voy voy. Boshliqmiz. Yaxshi so'rash olarsan-a? Salom do'stlar, Aqlboyda yana muhim yangiliklar ko'rsatuvidamiz. Rixsivoy, men sizni studiyada qidirib yurgan edim. Shuning uchun ko'rsatuvni boshlashga ulgurmadim. Senga ko'rsatuvimizning 2-chi sonini soat nechida, qayerdaligi haqida xat yuborgandim-ku. Savol. Shu ham rasmmi? Kim shunday rasm chizadi? Umuman shunarsiz. Men qo'limdan kelgancha harakat qildim. Tez orada bundan chiroyli chizishni o'rganib olasiz. Yaqinda Aqlboy telekanalida rasm chizish va boshqa ko'p narsalarni o'rgatadigan ko'rsatuvlar bo'ladi. O'zim ham sabrsizlik bilan kutyapman. Bugungi ko'rsatuvimiz avvalgidan boshqacha bo'ladi. Sababi bugungi barcha yangiliklarimiz iste'dodli tengdoshlarimiz haqida. Qonunda boshladik. Imoni Qunoqvoyning 2-chi faslini suratga olayotganingizda Aziz ham o'sha yerdamidi? Ha, o'sha yerda sportchilardan intervyu olib bergan edi. Bo'lmasam, hozirroq Aziz tayyorlagan lavhaga bersak, nima deysan? Men yo'q bermadim. Do'stlar, Imoni yo'q demagani uchun ham qani tomosha qilamiz. Barchaga mana yana bir bor ko'rishib turibmiz. Kadr ortida Usmonov Azizbek. Va ko'rib turganingizdek, biz hozir Qunoqvoy loyihasi kadr orti jarayonida turibmiz va bu Qunoqvoy dasturi nafaqat kichkinagina bolajonlarga va albatta ularning ota-onalariga ham kuch bag'ishlaydi va biz bu yerda mashqlarni bajaramiz. Yana sizlar uchun surprizimiz bor. Buni avvalgi hafta biz tomoshabinlar uchun vazifa bergan edik, a? Nima edi? Voy, o'zingiz e'lon qilgan narsa esingizda yo'qmi? Ha, ha, bildim. Do'stlarimiz yashab turgan manzilda qandaydir foydali va muhim yangiliklar bo'lsa, uni videoga olib, bizning Telegram ijtimoiy tarmog'imizga jo'natishlari kerak-da. Va nihoyat esladingiz. Yuborganlar bormi? Albatta bor. Nimani kutyapsiz? Bor. Konechno bor. Nimani kutyapmiz unda? Sen rozi bo'lishingni kutyapman. Ustimdan kulmang. Qani do'stlar, videolaringizni tomosha qilamiz va yangiliklardan xabardor bo'lamiz. Assalomu alaykum, Peppa Pig. Do'stlar, haftadagi ob-havo-ma'lumotlar bilan tanishtirib boraman. Yulduz quyoshli o'tkazda yoz fasli. Shuning uchun havo juda-juda issiq bo'ladi. Endi siz haftadagi cho'milishga borishingiz va kechqurun esa kechqurungiz va baza qilib voy bolalar, menda zo'r yangilik bor. Menda ham bor. Men birinchi aytdim, men etaman. Mendagi yangiliklar barchaga yoqadi. Yoqmaydi. Mendagisi ham yoqadi. Qani kuttirmasdan ayta qolchi, ko'ramiz kimniki qiziqroq ekan. Do'stlarim, sizlar qandaydir iste'dod egasimisiz? Qo'shiq ayta olasizmi yoki she'rmi?
Belki raks geçiş ne bilersiz? Tohta tohta, sen ham flashmob haqida gapirmayapsan mı? Ha, qayerdan bildingiz? Mendagi yangilik ham shu haqida edi-ku. Ha bolalar, qandaydir iste'dodingiz bo'lsa, Instagram yoki Telegramga yuboring. Eslatib o'tamiz. Foto va video bilan birga o'zingiz haqingizda ko'proq ma'lumot qoldiring. Voy esingizdan men avvalgi Voy esingizdan men bundan avvalgi flashmob? Aql voy bilan kuyla flashmobimi? Ha, albatta. Kel unday bo'lsa, Aql voy telekanalining madhiyasiga tayyorlangan video rolikni tomosha qilamiz. Bolalar, yangi flashmobda qatnashish uchun video va fotolarni hoziroq jo'natishni esingizdan chiqarmang. Biz kutyapmiz. Aziz tomoshabinlar, agarda siz yashab turgan manzilda kerakli, foydali va muhim yangiliklar bo'lsa, bizning Telegram ijtimoiy tarmog'imizga yuboring. Instagramda esa kichikcha aql voy va aql voyda muhim yangiliklar hashtagini belgilab video joylang. Albatta men o'zim ko'raman. Ko'rishguncha xayr.